100 million beryapsizlar bunga. Ikkoviga. 100 million savdo berishyapti, 100 million. Hali ikkoviga-da. 22 dan berilmayapti. Xo'p. Nomer aytib qo'yamiz qiziqqaniga. 91. 91lik. 475. 475. 78 15. 78 15. Hammasi qirg'iz o'tgan deyilyapti. Hozir nomerlarni olamiz. Nomer beramizmi? 93lik. 93lik. 416. 416. 77 74. 77 74. Adres qaysi? 1 million, 12 millionga beshtasi. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilar, hurmatli chorva ishbozlari. Bugun 10 iyun sanamiz bo'lyapti. 10 iyun, hafta kuniga seshanba. Xo'p, videolarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Xolidonbek Xo'ja mol bozoridan buqalar qatoridan boshladik. Videodagi xato kamchiliklar uchun oldin uzr so'raymiz. Videoda sizlar yoqsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, biz kiritib borayotgan videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi. Ekan bir boshdan narxlarni so'rab ketaveraman. Erta bitta semental bor ekan, mana shu bitta so'rab o'tamiz. Nechi pulga bor dedingiz buni? 38 ga oldi. 38 ga shu turishicha 38 millionga so'ralib berilmayapti. Keyin bo'yi 140. Bu yoshi qanaqa? 57. Ha, yosh ekanda. Taroziga so'ralgan yo'q? Turishi. Ha. Yosh ekanda o'zak. 38 millionga borgan berilmadi. Cho'g' ekan, cho'g' ekan. Sekin yurib. Semizi bor ekan. Bu qolmasa. Hop, mana. Necha pulga bordi? Buqa. 57 mingdan. Biz ham ana shunday olganmiz, aka. So'ralyapti. Taroziga 57 mingdan. Sotilmayapti. Bo'yi 120. Effekt berdi, aka. To'rtinchida gap Semiz. Qancha semizdan oldi. Yaxshi yedi, zo'r bo'ldi, aka. Tortdingizmi keyin buni? Yo'q, endi. Kelishib qolsangiz tortib beradi. Diyorbek. Aba, shu 5 kilo atrofida bo'lsa kerak. 57 mingdan taroziga berilmadi. Shved. Местный ekan bu. Necha pulga bordi bu? Ha? Oldinglarmi? 3 ga olinibdi bu. Shved. Bo'yi 135 atrofida chiqadi. 35 millionga olinibdi. 35 millionga shved. Xo'p, naqd endi. Nomerini yozib oling, ba'zi berib qo'yaveradi. Oldinglarmi buni? Ha, qora aka? Oldingiz qanchaga? 56 mingdan sotib oldim. 523 kilo. 523 kilo chiqdi. 56 dan dedingiz? 56 ming. 56 mingdan tortildi. Sotilibdimikin bu? Qayragani ketdi shekilli. Endi kelibdi. Aytdi. Boshqacha. Mickey Mouse necha pulga bordi bu? 60 mingdan taroziga so'ralyapti ekan. Berilmadimi 60 dan? 60 mingdan taroziga berilmayapti. 60 mingdan taroziga sotilmayapti. Mickey Mouse. Bo'yi 125. Semental kattasi. Greenford ekan. Greenford. Necha pulga bordi ekan ovoz? 35 million turishcha. 35 million turishcha so'ralyapti ekan, berilyapti ekan. Oldim. Bu Greenfordmi, Simentalmi? Simental. Taroziga so'rashmadimi? Taroziga so'ralmagan. 35,5 ga, 35 millionga berilmabdi. Taroziga so'ralmabdi. Bo'yi 1,40 atrofida, menimcha kilolar bir 700 ga yaqin, 600 tepasida bo'lsa kerak. Hop. Katta. Nechi pul mo'ngami? Bilmadim. Nariga. Tupigami? Tupiga 100 million so'm savdo qilib berdim. Simental zo'rlar ekan. Simental zo'rlardan chiqdi. Bo'yi 170 ga yaqin. 170 ga yaqin. Jupini 100 mingga savdo bo'lyapti endi jupiga. Egasi mana shekilli. Assalomu alaykum. Egasi kim ekan? Egasi kim ekan ovozlar? Tushmas ekan. Xo'p, ko'rib qo'yardikda shuni. Katta novvoslar ekan, lekin Kelyaptimi qori? Mana. 100 million beryapsizlar bunga. Ikkoviga. 100 million savdo berishyapti, 100 million. Qolgan Sotilibdimi? Yo'q, savdo bo'lyapti ekan, 100 million berishyapti ikkitasiga. 100 million. Ha. Bir qop kunjalarni ko'rdim nimasa kerak a? Ha, ular endi 100 million qilish oson bo'lsa. Buni sotadigan egalari kelmadi endi. Boshqa joydan bir videolarda olib aylanib qaytib kelamiz mabodo. Ulgurib qolsak savdolarni ko'rsatib qo'yamiz. 100 mingga so'rashyapti mana shu ikkitasini. Ha, 100 millionga. 100 millionga so'ralyapti hozircha. Egasi nayrada savdo qilyapti. Kelgandan keyin xudo xohlasa yana xotirab qo'yamiz. Hozir nariyoqqa ketaveramiz. O'zimizda jaydarlarni qani ko'taylikchi. Qirg'az nima ekan buni uzilib ketibdi. Qirg'izdan o'tganmi bu ham? Qirg'iz ekan, Qirg'iziston. Yoniga. Bo'yi 120 ning tepasida. Necha pul qilishdi? 25 millionga berilmadi. Qirg'izistondan o'tgan ovoz ekan, 25 millionga berilmadi. Hop. To'q bo'lsa baylab yuboringlar uni. O, nari Hop. Yomon ekanda. Sho'xini tortyapti. Ko'raylikchi sho'xini. Mana shu yerda to'polon qilyapti. 196 kilo. Temirga baylaymi? Sotildimi bu? Temirga. Ha? Sotdingizmi buni? Qanchaga? Oldim. Qanchaga? 58,5. 18,5. 58,5 dan tarozi. Ha, taroziga 58,5 dan sotib oldim. 58,5 dan taroziga sotib oldim. To'g'roq ekan. To'g'roq ekan aka bu. Qo'ygan. Odamga qarang. Necha pul berdingiz qora aka? 24 million 800 ga savdo bo'lyapti. Bo'yi 120 ning atrofida chiqadigan shved. 24 million 800. 24 8. Sen savdo bo'lyapti. Necha pul beryapsizlar? Bilmadim. Necha pul? Necha? Narigisi 24,8 bo'lyapti mana shunisi. 24,8 savdo bo'lyapti, berilgan yo'q mana shunisiga. Bunisi endi savdosi hali bo'lmasdi menimcha. Hop. Sementalli savdo bo'lyapti ekan, sementalli. Nech pul beryapsiz? Nech pulga? Nech pulga? 23,5 ga semental. Semental navos. Bo'yi 125, 30, 30, 50, 30 chiqadi. 25,5 ga berilmayapti. 23,5 ekan, 23,5. Ozg'inroq navos. Lekin bo'yvasi baland. Bor. 23 milyon qoldi deb o'zi 6 million qo'shib qo'ydi. 23,6 ekan, 23,6. Bismillah. Sotildi. Oldingizmi buni? 25 millionga sotildi mana. Shved. 25 million. Xo'p, endi mana o'qituvchilarga o'tamiz. Mana bu yerda ham ikkita kattasi bor ekan. Semental. Ja hozirgicha narigichalik emas. Lekin bo'yi 1,5 ga yaqin. Bittasi 1,5 chiqadi mana shunisi. Ikkalari 1,55 atrofida chiqsa kerak. Bular ekan buni egasiga olib o'taylikchi. Semental mana. Bular ham aka, o chekadagi nech pul deyapsiz sizlarki? 55 million. Chekadagi 55 ming. Bergisichi? Bu ikki kishi yoshroq shekilli unisi. Ha? Bergisi. Ikkinchisi nech pul? 40 million deyapman aka. 40 million. Ikkalasi ham toza qonli ekan. 30 kam bor. Kam bor. Bunisi Qirg'izistondan o'tgan ekan. Bittasi kattasi 55, bunisi 40, bunisi 30 kam bor. Katta novvoslar ekan. Sizdami u tozalari? Ponni? Uchta. Shu. Uchta. Uchta Greenford. Qirg'izdan o'tganmi ular yo qozoqmi? Nech puldan deyapsiz? 25 million. 25 milliondan mana shu uchalasi. Assalomu alaykum. Birovjon, 25 milliondan salmoq bo'lib turing. Bo'y 120 atrofida chiqadi. 25 milliondan kami bor. Savdolari qanaqa bo'ldi bularning? 22 dan beradi. 22 dan o'ptimmi hammasiga? Uchtasi. Uchoviga-da. 22 dan berilmayapti. Xo'p. Nomer aytib qo'yamizmi qiziqqaniga? 91. 91lik 475 475 78 15. 78 15. Sotildimi, sotiladimi? Adres sizniki Andijanmi? Andijan. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib yuborasiz hozir. Greenford. Sotildimi, sotiladimi bu? 20. Nech pul bo'ldi aka? Sotyapmiz aka. Ha, nech pul? Narxini aytishmadi. Sotishadi. Xo'p, menimcha yoshroq, kichikroqlarga o'tamiz shekilli endi. Shved ekan. Shved novvoslar chiqdi. Zot tozaroq shekilli mashinasi. Kimdan ekan bular? Oldida shekilli ekan. Albatta. To'g'ri aka novvoslar. Savdo. Bo'sh. Yana bitta keldi. Nechi puldan ekan bular? Ko'chatlar. Ko'chat ekanda ko'chat. 19 milliondan kam bor. Bo'ylari bir 10 tepasi. 19 million tepasi. 19 dan kam bor. Savdolari qanaqa bo'ldi? 33 beryapti. Ikkalasiga 33 million. Ikkitasiga 33 million berilyapti, sotilmadi. Ko'chat. Bu yosh oylari qanaqa ekan bular? 7 oylik, 6 oylik. 6 oy, 7 oylik. Qochalar. Xo'p. Sizdami ekan ovozi? Qaydan qaygacha? Greenforddanmi? Yo'q. Mana shularmi Qoraldan buyog'imi? Qoraldan buyog'i. Bu Greenfordni qancha deyapsiz? 23 million kami bor Greenford. 23 million bo'yi 1.10 atrofida, lekin g'aza semirib zo'rib qolibdi-da, 23 kam bor ekan. Bularchi, ular? 18. Nesning bular? Qirg'izmi? 18, 17 kam bor. 23 kam bor. Bozor nechi pul berdi? Sir bo'lmasa. 16,5 berdi. Chekkadagisi 16,5 million. Bo'yi 1.10 tepasida 16,5 ga beriladi. Qarang. 21 kam bor. 21 million kam bor ekan. Nechi pul berishdi? 19 millionga sotilmadi. Bo'yi 20 ga yaqin, 18, 17 atrofida. 19 ga sotilmadi. O'qituvchilardan olaylik, endi o'qituvchi nomerlarini olamiz. Xo'p, nechi puldan bular? Bular 17 dan boshlab 19 ga qadar. Chekkadagi sizdanmi? Avligon? 17 mana shunisi. Kami bor. 7 million kami bor. Avliko'l gibrid shekilli, bo'yi 5 tepasi. Qolganlari bular o'zimizni mesniydanmi? Qirg'iz buqalar hammasi. Qirg'iz o'tgan, hammasi qirg'izda. Qaydan qaygacha sizniki? Ha? Diyorbek. Ha, qaydan qaygacha? Bu sariqqa dog' 15 tadan mashinadan boshlab 15 ta. 15 ta. Nechi puldan nechi pulgacha dedingiz? 17 dan 19 ga dog'. 19 ga dog'. Yaxshi. Bo'ylari kattasiniki 1.15 tepasi 20 ga yaqin. Kichkinasi 1.5 atrofida ekanda. Hammasi qirg'iz o'tgan deyilyapti. Hozir nomerlarni olamiz. Nomer beramizmi? 93lik. 93lik 416 416 77 74. 77 74. Adres qayt? Husanboy. Adres qayt? Ayrilishdi, Jahon bozor tepasida. Andijon ayrilishdi. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar mana. Hammasi bo'ylari pastda birda. Endi mana katta sarig'i 1.20 atrofida bo'lsa kerak. Sekin pasayib ketaveradi. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana Qirg'izistondan o'tgan. Xudo xolasa. On to'lab qo'y apaki. Sekin yoqqa yuraveradi. Bitta savdo bo'lyapti, savdo. Mana mashina ovozga bo'lyaptimi, bor aka? Mashina ovoz savdo bo'lyaptimi? Nechi pulga? Qaysi biri? Qarg'ilmi? Yo qorami? Nechi pul? Nechi pulga? Hali narxi aniq ekan, lekin savdo bo'lyapti. Ha, qoraga ekan. Nechi pul beryapsiz qora aka? Nechi pul berdingiz? Oza qarg'az, oza aka, belarimiz emasmi? Nechi pul beryapsiz? 16. 16 million. Boshida pul olamiz. Qo'y 1.10 atrofida 16 million savdo bo'lyapti. 16 millionga savdo bo'lyapti. Yo'q. Qo'shadigan bo'lsa, qo'shaveramiz. Sotalar yo'q turibdi, beraveraymi? Yo'q. 16 ga ketdimi bu? 16 million. Mana Osman. Qora. Bo'yash 1.10. 1.10 ga yaqin. 16 millionga savdo bo'ldi. Baraka bo'ldi 16 million. Barakasi. 16 ga baraka bo'ldi. Nech pulliklar bular? Lekin nariyada ham o'zinglar 14 dan qayerdan qaygachasizlar? Chekagachami? Akam bilan gaplashib chekaylik. 14 dan kam bor. Savdo. Sizdami aka ovozlar? Yo'q, Nodir. Nerdan? Nodir aka. Aka, necha puldan deyapsiz ovozlarni? 14,5 kam bu. 14,5 kam bor. 12 kam bu. 12,5 kam. 12,5dan kam bor. Bular 12. Ha? Yo'q. Endi bo'ladi. Bitta videoga oling. Aka, nomer aytaveramizmi? Nomer 50lik 50lik 009 009 70 70 0. Adreslar? Adresmi? Adres Bo'zda-da. Bo'zda. Oxiri 04 midi, 01 midi? 04. 04. Siz qalay aloqaga chiqaverasiz mana qay. Arzoni kerak bo'lsa, mana arzonida mana shu 14 14 dan kam bor kattalari. Kichkinalari 12 dan 12 12,5 dan kam bor ekan. Qalay aloqaga chiqaverasiz. Botir akamni o'g'li, voy. Ay ko'ting olib berdi. Do'net o'tir. Zarur ekan endi shu.